Tarix ulug' murabbiy. Tarix otasi Gerodotning ushbu pir hikmat so'zlarini isbotini mana necha ming yillardan buyon insoniyat guvohi bo'lib kelmoqda. Gretsiyani biz qadimiy sivilizatsiya o'choqlaridan biri sifatida va shaharsozlikning qadimiy markazi sifatida yaxshi bilamiz. Bundan tashqari tarixda o'chmas iz qoldirgan Yunon faylasuflariyu dunyoning yarmidan ko'p qismini ma'lum muddat boshqargan Iskandar, Zulqarnayn kabi sarkardalar Yunoniston haqidagi fikrlarimizni yanada boyitdi. 2014-yil insoniyat tarixida yangi kashfiyot ro'y berdi. Qadimiy Gretsiyaning dengiz bo'yi tog'laridan birida, aniqrog'i Franktik g'orini o'rganish jarayonida olimlar suv tubidan 48 ming kvadrat metr hududni o'zida mujassamlashtirgan shaharni topishdi. Topilmani o'rgangan ekspeditsiya rahbarlari doktor Angelik Simos va Shvetsariya arxeologiya maktabi direktori professor Karl Rempelning aniqlashicha, shahar eramizdan avvalgi 3000 yillikda barpo etilgan. Uning suv tubida qolish sabablarini esa olimlar zilzila va dengiz sathining keskin ko'tarilishi deb ko'rsatishmoqda. Shahar qoldiqlari 1-3 metr suv tubida joylashgan. Qalinligi 3 metrgacha yetadigan tosh devorlar, tosh haykallar va eramizdan avvalgi 2500-yilga taalluqli bo'lgan sopol buyumlar nafaqat Gretsiya ahli va matbuot xodimlarini, balki olimlarni ham hayratga soldi. Asosiy topilma esa mudofa minoralarining qoldiqlari bo'ldi desak mubolag'a bo'lmaydi. Eramizdan avvalgi 3000 yillikka oid bo'lmish mazkur shahar devorining mustahkamligi shu davrdagi sivilizatsiyadan yetarlicha darak beradi. Endilikda shahar tarixini o'rganish ekspeditsiyasiga Geneva suv tubidagi qadimiy ashyolarni o'rganish inspeksiyasi va Shvetsariya arxeologiya maktabi arxeologlari va g'avvoslari boshchilik qilmoqda.